Lekin 1,5 million. 1,5 million. Xo'roz. Nechi pul ekan? 600 ming. 600 ming. Nechi pul ekan bu? 1 million. 1 million. Nechi pul ekan bu? Yakınım. Yaqini? 400 ming aytib. 1,5 million deyapti. 400 ga bermayaptimi? 1 million 400 gami yo 400 gami? O'ziga. Cho'ja bo'lsa boshqadan narxi bunday. Aha. Cho'ja emas-da. Nechi pul ekan? 1 million deyapmiz aka. 1 million? Kam bor. Kami bor, ha? Telefon raqami bormi? Ha, Nechi? 99lik 99lik 106 106 11 14. 11 64. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqinglar. Bunisi nechi pul? Buni ham 1 million deyapmiz. 1 million, ha? Ikkovlaringiz bir, ha? Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqinglar. چی بایی؟ Chand so'm bu do'st? آ؟ Chand so'm? سنده نفروشنده. Nam furashadmi? Nechi pul ekan xo'roz? 300 ming. 300 ming. Bunisichi? 150 ming? 450. Nechi pul ekan bu? 8 deyapsiz, ha? Xo'rozlar nechi puldan ekan? Qaysi? 500 ming. Bularchi? 1,5 million. 1,5 million? 1 million. 1 million, ha? Nechi pul ekan? 500 million. 500 ming. Bozor nechi pul qildi? Bozor. Arzon qilib yubordimi? Nechi pul ekan bu? Bu ham 500 mi? Bu ham 500. Bular nechi puldan? 800 ming. 800 ming. Ikkovimi? Donasi. Nechi pul ekan? Sizniki emasmi? Nechi pul ekan xo'roz? 1 million. 1 million. Telefon raqami bormi? Olaman deganlarga. Yo'qmi egasi? Sevgide. Telefon raqami bormi? Nechi? 99lik 99lik. 398 Aha. 33 34. Kimga kerak bo'lsa qo'ng'iroq qilinglar. Bu nechi kilo? Tengini olib kelib, xomon qilib qo'ysin. Nechi kilo chiqadi? 4 kilo 300. 4 kilo 300, ha? Hayır. Ana. Nechi pul ekan bu? 600 ming. 600 ming. Mokyonichi? 400 ming. Bu pastdagi 500 ming ekan. Bunisi 800 ming deyapti. Nechi pul ekan? 1 million? 1 million. Nechi pul ekan xo'roz? 500. 500 ming. Nechi pul ekan bular? Ha? 1 million? 1 million. Bunisichi? Bu ham 1 million. Telefon raqami bormi? Olaman deganlarga. 95lik 95lik 023 023 37 95. 37 95. Qo'ng'iroq qilinglar. Ikkalasi ham o'ynatib beramiz. Ikkalasi ham o'yinchi. Xo'p. Aloqaga chiqinglar kimga kerak bo'lsa. Nechi pul? 1 million deyapman, kam bor. 1 million kam bor, ha? Telefon raqamchi? Telefon raqam 77lik kodi Ha? 066 066 48 81. 48 81. Aloqaga chiqinglar. Ha, aloqaga chiqinglar. Nechi pul ekan bu mokyo? 400 deyapsiz, 400. 400. Bo'ynagi telefon raqammi? Ha, boyagi telefon raqam. Nechi edi? 77lik Ha. 066 48 81. Aloqaga chiqinglar. Ana xo'rozi. Tomog'idan bilaman. Nechi puldan bular? Aka, ikkovi 1 million 200 yo'q. Ikkovi 1 million 200. Nechi pul ekan? 1 million. 1 million deyapsiz, ha? Bozor nechi pul qildi? 600. Ha? 600 ming qildi. 600 ming. Bular nechi puldan? 1 million. 1 million. Samarqand qush bozori. Do'stlar, kanalga obuna bo'linglar, nima fikrlaringiz bo'lsa kommentariyaga yozib qo'yinglar. Odam juda ham ko'p, xo'rozlar ham ko'p. Yurib bo'lmaydi. Nechi pul ekan? 500 ming. 500 ming. Nechi pul ekan? Nechi pul deyapti? Nechi pul ekan? Joyi chiqqan. 1 million deyapti egasi. Nechi pul ekan? 200 ming. Nechi pul ekan? 100 dollar. 100 dollar. Bunisichi? Bunisi 1 million. 1 million. Telefon raqami bormi? Ha. Nechi? 97 97 900 900 77 77 21. 21. Aloqaga chiqinglar kimga kerak bo'lsa. Mana shunaqa xo'rozlar. 800 qilyapti, bergani yo'q buni. Bozor 8 qildimi? Ha, 800 qilyapti, mana hozir tavallo qilib yotibdi. Ha. Bermayman. Mana aloqaga chiqinglar. O'yini ham bor ekan buni. Ikkita yutgan, bitta necha qilgan? Ha. Nechi pul deyapsiz buni? 300 ming. 300 ming. 300 ming ekan bu. Bunisini 600 ming deyaptilar. Buchi? Bu ham 600 ming. Kami bor. Nechi pul ekan xo'rozlar? Bu Nechi? in 500, in 600. 500, 600. Mokyonchi? Mokiyon 200. 200 ha? Mana bu 300. Bu 300. Telefon raqami bormi olaman deganlarga? 91 91 535 535 23 23 31. 23 31. Bu 600. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqinglar. Nechi pul ekan bular? 400 dan. 400 dan. Bunisi nechi pul ekan? 1,5 million bunisi. Nechi puldan ekan bular? 300 dan. 300 dan. O'qi nechi pul? Oq 1,5 million. 1,5 million. Telefon raqami bormi? Bor. Nechi? 99 99lik 137 137 37 47. 37 42 47 47 ha? Ha. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqinglar. Bunisi nechi pul ekan? 600 desa beraveramiz. Cho'ja bor. Cho'ja 600 deyaptilar. O'sha telefon raqam. Ana odam, ana odam. Bozorga yurib bo'lmaydi. Bu xo'roz 1,5 million. Telefon raqami bormi? Nechi? 90lik 90lik 503 503 20 20 15. 15. Aloqaga chiqinglar kimga kerak bo'lsa. Mokyon nechi pul? Mokiyon 300. 300 ming mokyon. Ha, kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqinglar. Nechi pul ekan deb? 700 ming. Qanaqa? Bek 6. Ha, so'raganlarga. Telefon raqami bormi? Bormi bundan yo yana bor? Shumi? Yana bor 8 ta bor. Nechi pulda? Telefon raqam nechi? 93lik 93lik 339 339 58 58. 58 58. Shu undukni so'raganlarga mana telefon raqam, aloqaga chiqinglar. Bu tuxumlari ham bormi buni? Yo'q, tuxum yo'q. Tuxumi yo'q ha? Tuxumga kirgan. Bik 6. Bik 6. Unduklar tuxum qilyapti, kurk bo'ladi yaqinda deyapti. 350 dan Kelishtirib beramiz aka. Kelishtirib beramiz deyapti. Bormi yana uyga? Uyga bor ha. Telefon raqami bormi? Uydan chiqib ketyapti o'zi, klientlar kelib olib boryapti. Ha. Mana shunaqa unduklar bozorga bor. Xo'rozchalar nechi puldan? Qaysi biri? Qaysi biri? Nechi puldan nechi pulgacha bular? 40 dan to 80 gacha. 40 mingdan 80 minggacha xo'rozlar bor. Bozorga. Xo'rozlar. Bular nechi puldan? Ha, bu guzaram. Bu man donda degan bor. Chambul donda. Nechi puldan bular? Bir boshdan. 120 to 130 kilo. 120 dan 140 gacha. Xotin bormi aka? Bular nechi puldan ekan? Para? 150 dan sotdingizmi? Donasini 150 dan sotibdi. 3 ta ekan. Bular nechi puldan? Oqlari 70 mingdan, mana bular 150 ming, orasi 100 ming. Ko'p, rama. To'g'ri kelmaydi baraka. To'g'ri kel. Nechi puldan deyaptilar? Donasimi? 300 ming aka. Ikkovini 300 dedi. Ikkovi 300 ming ekan. Pastagichi? Ha. Bular nechi puldan ekan pastagilar? Bular 100 dan aka. 100 dan ha. Parasi 600 deyapti. Bularchi? Bular 100 mingdan. Cho'jalarchi? Egasi 50dan beraman. 50 dan cho'jalar ha? 50 dan cho'jalar. 3 oylik. 3 oylik ekan. Nechi pul undik? 300 mingdan undiklar. Haftalık şey. Xo'rozlar 70 mingdan. Bular nechi puldan? 80 mingdan bular. Xo'rozlar nechi puldan? 150 mingdan xo'rozlar. Nechi pul ekan? 120 ming aka. 120 mingdan bular. Jam aka. Youtube. Bozorga xo'rozlar ko'p, arzon. Nechi puldan ekan bular? 120 000. 120 mingdan. Bozorga qushlar ko'p, arzon. Nechi pul ekan ular? 250 ming. 250 ming. Buchi? 300 mingdan bular. Bular 200 mingdan kami bor endi. Quyonlar 250 mingdan. Kuchukchani nechi pulga olding? Nechi? 150 ming. 150 mingga oldingmi? Qanaqa kuchuk bu? Guji erkak. Guruji erkak ha? Bular nechi puldan ekan? 100 mingdan deyapti. 100 mingdan. Quyonchi? 150. 250 dan. Kattalari. Maydalari 150 dan, kattalari 250 dan. Quyonchilar nechi pul? 60 mingdan quyonchalar.